Hayatımız acayip tez o'tib ketyapti shundaqmi? Ko'zni yumib ochquchida bir hafta, bir oy, bir yil. Biz xuddi tormozni tutmaydigan, qorong'u tonel ichida shiddat bilan ketayotgan bir poyezdning ichidagi yo'lovchilarga o'xshab qoldik. Biz poyezdning halokatga ketayotganligini bilamiz, ammo uni to'xtatishga, uning yo'linishini o'zgartirishga o'zimizni to'limi ojizdek his qilamiz. Biz o'zgarishni xohlaymiz, ati o'zgarma, kelar oydan boshlab boshqacha odam bo'lma deymiz. Ammo shu g'oyat zo'r ko'nrab ketgan odatlar poyezini o'z kuchimiz bilan relsdan ko'tarib boshqa bir yo'nalishga qo'yish bizga mumkinati yo'qdek bilinadi. Ammo siz rels almashtirish dastisini ko'rib boqqanmi? 1000 tonnalik dunyodagi eng yo'g'on poyezni qo'lingiz bilan ozroqmi bildirib olmaysiz. Lekin relsning yenidagi kichikgina bir to'mir dastini shu bir tarafga 1 sant burab qo'ysangiz, shu 1000 tonnalik poyez butunlay boshqa bir yo'nalishga, boshqa bir taqdirga qarab ilgirlashga boshlaydi. Ey qarindishim, Allah Taala insonning psixikasini, uning ojizligini eng yaxshi bilguchi. Allah bizdan har kuni g'oyat zo'r poyezni ko'tarishimizni talab qilmadi. Balki bizga hayotimizning relsini butunlay yangilaydigan, ruhimizni yangivashdan qurib chiqadigan oltin fursatlarni ato qildi. Mana bu fursatlardan Zulhajja oyining dastlabki 10 kuni. Biz doim Ramazonni seg'inamiz, qadr kechasini ulug'laymiz. Bu to'g'ri. Ammo men bugun sizga hayotingizda balkim ancha diqqat qilib boqmagan, kallingizdagi tushunchalarni og'dirib tashlaydigan bir haqiqatni aytib beraman. Tayyormisiz? Undaq bo'lsa boshladik. Assalomu alaykum izbosar qarindishim. Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Allohning dargohida Zulhajjaning 10 kunida qilingan yaxshi amaldan so'yimlikroq hech qanday ulug' kun yo'q. Sahabeler bununla hayran qilib Rasulullah'dan so'rashdi. Ey Allah'ның payg'ambari, Allah yo'ldagi jihadmi bununla tenkilenmemdi? Çünkü sahabelerin nazarida jihad İslamning eng yuqori pallasi cho'qqisi hisoblanadi. Payg'ambar alayhissalom sahabelerning bu savollarga javob berib, bununla jihadmi tenkilenmaydi. Faqat jini va mili bilan chiqib, hech nimasiz qaytgan kishidan boshqa deb javob berdi. Bu nima deganlik bilamsiz? Siz uyingizda, ayolingizning yonida farzandingizning yuziga qarab o'ltirib, mushu 10 kun ichida qilgan bir qitimliq tasbih, 2 rakat namoz, o'qigan shu bir qancha bet Qur'on, urush maydonida qurol ko'tarib jang qilayotgan mujohidning amildimi bakrak Allohga so'yimlik. Mushu 10 kunda qilgan sadiqingiz balki Ramazonda, qadr kechasidan boshqa kunlarda qilgan sadiqingizdan ulug'roq. Nima uchun? Nima uchun Alloh bu 10 kunni koinotga barliq kunlardan ustun qildi? Qur'onda nima uchun Alloh val fajri va layalin ashri bamdod bilan qasamki 10 kecha bilan qasamki deb mana mushu kun haqida qasam qildi? Chunki bu 10 kun faqat bir diniy murosim emas, balki inson psixikasini qaytadan quradigan, Rabbimizga qaytib Allohning nuri bilan o'zimizni qaytadan bayqab chiqadigan eng cho'ng sinoq maydonidir. Undaqda keling, biz Ramazon bilan bu 10 kunning farqini selishtirib boqaylik. Ramazonda biz nima qilamiz? Yemaymiz, içmaymiz, kechasi kishilardan ayrilib qorong'uda tahajjud o'qiymiz. Ramazon bir xilvat hisoblanadi. Ramazon sizning ichki dunyoingizdagi yaralarni tengib, shaxsiy ruhingizni davolaydigan bir mezgil. Ammo Zulhajjaning bu 10 kunichi. Bu 10 kunda dunyoning hamma yerdan kelgan millionlagan insonlar Makka yig'iladi. Kunduz, optob, siqilish, harakat, qurbonlik, ter, chang to'zon. Zulhajja mana shundaq bizni jamiyatning ichida sinaydi. Allah bizga sen Ramazonda qorong'u uyda yig'lab ruhingni tovlading. Endi mana shu tovlangan ruhingni hayotning realligi ichida, qiyinchiliklar ichida, tirikishish va jamiyat ichida ko'rsatgan da'vatidi. Siz hajga berib boqqanmi? Bormagan bo'lsangizmi, cho'qim haj ko'rinishini ko'rgan. Millionlagan odamlar, dunyodagi eng boy milliarderlarmi, eng faqir kishilarmi o'zining kimligini, martabasini, markalik kiyimlarini tashlab, faqat shu 2 parcha oq raqqa yugunadi. U oq raq nima bilamsiz? U sizning tirik turib kiygan kepiningiz. İhram men o'ldim deganlik. Ey Rabbim, men dunyodagi saxta kimligimni, manmanligimni, kibrimni tashladim. Men sendan boshqa hamma narsadan voz kechdim, sana taslim bo'ldim deganlik. Tavobda Ka'bani aylanadi. Nimishqa aylanadi? Bu faqat bir fizikal harakatmi? Yo'q, bu bir psixologik simbol. İnsan Ka'bani aylanib yetib o'z-o'ziga hayotimning markazida pul emas, obro'y emas, martaba emas, faqat va faqat Alloh bor. Men bu dunyoda nimani ish qilsam, mening yo'linishim faqat mushu markazga qaraydi deb inig'i singdiradi.
Mundaqcha aytganda, inson kompasini qaytadan to'g'rilaydi. Safa Marva orasida yuguraydi. Nimishqa yuguraydi? U faqat birli tog'mi? Yo'q. U yerda Hajar onamizning umidsizlik ichidagi umidi, imkoniyatsizlik ichidagi imkoniyati bor. U bizga natija ko'rinmasimi? Sen yugurishni to'xtatma. Sayi qil, tirish. Su sen yugurgan tog'dan emas, balki shu putingning ostidan chiqib qolishi mumkin. Sen faqat harakat qilishga mas'ul, natijani berish Allohga mansub degan ruhiy quvvatni o'rgatadi. Mana bu bir mukammal ruhiy qo'rg'ondir. Balkim siz menga deyishingiz mumkin. Bu gaplaringiz o'rinliq, ammo men hajga borolmadim. Men hozir o'zimning uyda bu 10 kunning menga qanday manfaati bo'ladi? Men qanday qilib mushu haj ruhini yashay olayman? Dal mushu yerda Allohning marhamati boshlanadi. Alloh taolo hajga borolmagan bizlarga hajning kichiklatilgan nusxasini uyimizga akilib berdi. Mana bu 10 kun siz uchun bir sinoq maydoni. Siz hajda emas, lekin uyingizda turib gunohlardan ihrom kiyalaysiz. Hacılar hajda atir chechishdan, chechini ilishdan saqlanadi. Ya'ni o'ziga halol bo'lgan narsalardan voz kechadi. Sizchi bu nima uchun? Bu o'z-o'zini kontrol qilish mashq emasmi? Siz Alloh uchun sizga halol bo'lgan narsalardan voz kechalisingiz, ati jamiyatga chiqqanda sizga harom bo'lgan narsalardan to'liq osonla voz kechalaysiz. Undaqda nima ish qilishimiz kerak? Bu 10 kunni faqatla g'ofillik, odatlangan shu mayuslik bilan o'tkazib o'tmasligimiz uchun nimalarni qilamiz? Men sizga psixikangizni o'zgartiradigan 3 qadam sunay. Yaxshi anglang va yuragingizga saqlab oling. Birinchi, niyatni tubdan yanglang. Bu kunlarda qilgan har bir amalingizning oldida 30 sekund to'xtang. Biz namozda o'qiymiz, ammo bir xil mexanikalik odat bilan. Bu qitim undaq qilmang. Masjidga menishdan avval Allohga mundaqtang. Ey Rabbim, men bu ishni orom elish uchun, men bu ishni faqatla odatlanganim uchun emas, faqat men seni yaxshi ko'rgashga, sen bu kunlarni yaxshi ko'rgashga, men sening eng suyumli kunlaringda sana eng yaqin bo'lishni umid qilganligim uchun qilyapman. Mana bu dal ashu 1000 tonlik poyezdni buraydigan kichik temir dastidir. O'rningiz o'zgarmasimi, qalbingizning turgan o'rni o'zgarsin. Ikkinchi, zikrni voyaga yetkazing. Payg'ambar alayhisalom bizga bu kunlarda alohida nima ish qilishni buyurdi bilamsiz? Ro'z tutinglar, namoz o'qinglar, duo qilinglar dedi. Ammo eng ko'p ta'kidligini tahlil, la ilaha illalloh, takbir, Allohu akbar va tahmid, alhamdulillahni ko'p aytinglar dedi. Nima uchun zikr? Chunki zikr qilish uchun tahorat ilib masjidda o'ltirish shart emas. Siz poyezdda, maktabda, ishxonada, oshxonada, ko'chada mayli qayerda bo'lmang, buni qila olasiz. Alloh taolo Qur'onda haj va jihad to'g'riliq so'zlaganda Allohni ko'p zikr qilinglar deydi. Nimishqa bilamsiz? Chunki inson jismoniy harakat ichiga kirib qolganida Allohni unutib qoladi. Zikr qilmaslik hajni quruq bir sayohatga, jihadni quruqli bir qahramonlikqa aylantirib qo'yishi mumkin. Zikr qalbingizni Allohga mahkam bog'laydigan org'amchidir. Mushu 10 kunda tilingiz birdamni qurib qolmasin. Har sekundda qalbingiz Alloh, Alloh, Alloh deb titrab tursin. Siz zikr bilan o'zingizning kimga mansub ekanligingizni jakarlaysiz. Siz dunyoga men sening quling emas, men dunyoning g'am tashvishlarining asiri emas, men faqat birdan bir Allohning quli deb xitob qilayotganligingizni his qiling. Uchinchi, gunohlardan voz keching. Bu 10 kunni faqat yaxshilik qiladigan kunlar deb o'ylamang. Bu kunlar voz kechadigan kunlardir. O'ylab beqing, necha yildan beri tashlayanmagan qaysi yomon odatlaringiz bor? Qaysi gunohlaringiz bor? G'ayvatmi, nachar ko'rinishlarga qarashmi yoki ota-onangizga qo'pollik qilishmi? Mushu 10 kunni shu gunohni o'ltiradigan marganlik fursati deb biling. Allohga mundaq deng. Ey Rabbim, bu 10 kun sening nazaringda shuncha ulug' ekan. Men sening ulug'lig'ing uchun nafsim eng yaxshi ko'radigan bu yomon odatdan bugun dal hozirning o'zida voz kechdim. Xuddi İbrahim alayhisalom o'zi eng so'ygan o'g'li Ismoilni qurbonlik qilishga pichoq ko'targandek, sizmi nafsingiz eng so'ygan bir gunohingizni mushu 10 kunda Alloh uchun qurbon qilib eting. Alloh sizga uning o'rniga shundoq bir iymonning ta'mini, ruhiy lazzatni berdiki, yig'lab turib sajdaga yiqilasiz. Oxirida sizga shuni demoqchiman. Bu 10 kunning eng buyuk pallasi 9-kuni, ya'ni Arafat kunidir. Payg'ambar alayhisalom Arafat kuni tutilgan roza o'tgan 1 yillik va kelajakdagi 1 yillik gunohlarni yuyib tashlaydi degan. Ya'ni payg'ambar alayhisalom bu kun haqida xayrud du'a du'a'u yawmi Arafa. Eng yaxshi duo Arafat kuni qilingan duodir degan. Shunga sizga tavsiyam, shu kuni kelganda nima deyman deb qalbingiz quruqdilib tengirqab qolmasligingiz uchun
Bugunla hozirla bir qalam qog'oz ilib o'zingizning duo tizimligingizni yozib chiqing. Faqatla kichik narsalar bilan ko'paylanmang. Siz koinotning podshohidan so'rayapsiz. Parchalanib ketgan qalbingizni butun qilib berishini, sizni va ota-onangizni qiyomatda payg'ambarlar bilan birga qo'porishni, hamda ashu o'zingiz hargizmi hal bo'lmaydi deb qiynalayotgan ishlarga mo'jizadek osonlik berishni so'rang. Ro'z tutib qalbingizdagi maynatchiliklarni bo'shting. Ondan mushu duo bilan qalbingizga butun dunyoning va oxiratning boyligini to'ldiring. Bir kunlik japa sizning 2 yillik hayotingizning kirini pokizlab beradi. Qandaqmi dunyoda bundaq arzon, bundaq payliq savdo bo'lsin, Allah sizni jazolashni xohlaydigan bo'lsa edi, sizga mana shunday fursatlarni beramadi. Allah sizning jannatga kirishingizni xohlag'achqila sizga mushu vaqtda mushu so'zlarni anglatyotadi. O'ylab beqing, qiyomat kuni Allohning oldiga borganda hayotingizdagi har bir Zulhajji oyi ko'z oldingizdan bir-birlab o'tadi. Shu chaqda ba'zilar men odatdagidek telefonga qarab, quruq parang sepli o'tkazib yutibman deb qon yig'laydi, hasratlanadi, pushaymon qiladi. Ba'zilar bo'lsa, ey Rabbim, shu yil men Zulhajjining ajrini tushungan va har bir minutini ko'z yeshim va ibodatim bilan yug'an edim deb tabassum bilan turdi. Siz qaysi bo'lishni xohlaysiz? Poyuz yanili ketyotadi. Bu kunlarmi shundoq tez o'tib ketadi. Ammo bu kunlarda qilgan amalingizning, qalbingizga titrashning izi qiyomatgacha nomi amalingizda qolib qoladi. Endi yo'qotadigan vaqtimiz yo'q. Bahoni ko'rsatadigan yeshimizdan o'tib ketdik. Qalbimizni, ruhimizni qutqizib qoladigan birli fursat bor. U bo'lsa-mu, dal hozir mana mushu payt. Tayyor bo'ling. Qalbingizning ihromini kiying. Mushu 10 kunni hayotingizdagi eng go'zal, eng buyuk burilish nuqtasi qilib eting. Siz buningga qodir. Chunki sizning Rabbingiz sizdan faqat niyat va tirishchanlik talab qiladigan, badaliga butun koinotning xazinasini beradigan mehribon Allohdir. Allah mushu 10 kunda bizni o'ziga eng yaqin bandalar qatoridan qilsin. Allah amallaringizni qabul qilsin. Allohga omonat.